Kursumda, чтобы menda ham o'qigan qizlar o'zi universalda o'qib turib, oranda уже mehrlashib, кухня ga, tortchilikka nima bo'lib ketadilar, shunday deb bo'lsin deb bizlar ham zo'r masalalarni tanlaymiz bularga. Manikyur, pedikyurda обед dan keyin 2dan, 2:30dan 5gacha kurslaringiz bo'ladi. Bu ham shu 10-11 dars, 1 million unam kursini narxi. Bemalol ish qilib bu kurslar ham yozilishlaringiz mumkin. Уже yana massaj kursi haqida aytacakman. Massaj kursimiz 11-12 dars bo'ladi. U azongi smenadan, обед ki smenadan bor. Uni ham полный grafikini sizlarga joylab beramiz. Profilimizda, Work Home profilini постоянно kuzatib turinglar. Massaj kursimizdan полный aytganimdek, programma qo'yganimdan keyin tushunasizlar, hamma yerni massaji, yuzni massaji, kallani massaji, qo'lni massaji, bolalarni massaji, kattalarni massaji, har xil nalarda oyoqlar, masalan, ish qilib massaj berish kerak. Manikyur, pedikyur ham alohida aytishim kerak. Ko'pchilikni tirnoq ichini o'sadi. Ko'pchiliklarimiz hozir bolalar ham, erkaklar ham manikyurchi, pedikyurchi qidirib yuradilar, to'g'risi, salonlarga boradilar. Shunda esa tirnoqlar ichini o'sadi, boshqa bo'ladi.